sizlar bilan kitob haqida gaplashmoqchiman. Ya'ni qanaqa kitob? Jorj Orwell 1984. Buni ancha oldin tuzatganman, lekin o'zimga videodan qolmaganim uchun sizlarga gapirib bermoqchiman. Shu orqali balki qoniqarsiz. Bu kitobda har qanday siyosiy masalaga yechim bo'ladigan muammolar. Har qanday siyosiy masalada odamlarni ramka qilib, ya'ni xona ichiga qamab turib, siyosat yuritib turgan insonlarni yuzini ochib beradigan kitobda bu. Bu kitob o'qisangiz sizlar ustida nima ketyapti, kim ustida nima ketyapti, Shimoliy Koreyani hayoti desang ham bo'ladi. Bir paytlar bizning sovet hayotimiz desang ham bo'ladi. Lekin hozirgi paytda nimadir muammo bo'lsa yo harakatlanishga to'g'ri kelsa, shu kitobdan boshlashinglarni maslahat beraman. Siyosiy kitoblarga qiziqadiganlar uchun Jorj Orwell 1984 asari bu sizlar uchun shoh asar hisoblanadi. Bu kitob haqida o'qinglar, boshqa insonlar fikrini Google'ga kirib qidirsanglar, boshqa kitobxonlar fikri alohida ta'jablanarli holatda yozilgan. Nega desanglar, bu inson shunaqangi bir ajoyib narsalarni yozganki, bitta inson ruhiyatiga qanaqa nima ta'sir kirsa bo'lishi haqida yozilgan. Tushunasizlarmi? Bema'ni kitob, sevgi, bir bola battar, sen qilmasdan shu kitoblar o'qinglar. Dostoyevskiy o'qinglar, Kafka o'qinglar. Remak o'qimoqchini o'qib ko'rmadim. Bilmadim, Chingiz Aytmatov o'qinglar. Qanaqadir bema'ni kitoblar, sevgi haqida men o'qib ko'rmaganman, bilmayman. Bilishni ham xohlamayman to'g'risi. Shunaqa kitoblarni o'qinglar, o'zingizlarga foydasi tegsin, hayotingizga, millatingizga foydasi tegadigan kitoblar haqida o'qinglar va harakat qilinglar. Keyin meni orqa fonim haqida gaplashmoqchi bo'lgan odamlar haqida bir og'iz fikr bildirmoqchiman. Men mukammallik uchun harakat qilmayman. Men borimni ko'rsatib yashashga o'rganib qo'ying. Menda kamchilik yoki nimadir bo'lsa, bu sizlarning ishinglar emas. Orqa fonni to'g'riroq qilinglar, tabiat qilinglar, chiroyli chiqadi. Men fikrimni chiroyli bo'lishiga ahamiyat beraman. Orqa fonim, ovozim yoki yuzim chiroyli bo'lishiga ahamiyat bermayman. Nimaga? Chunki bularni to'g'rilasa bo'ladi. Fikr buzilsa uni to'g'rilash qiyin. Fikr eng insonni boshqaruvchi narsa va sizning fikringiz bor yo'qligi ham muhimda. Hozirgi kunda insonlarda o'zini fikri yo'qolib ketyapti-ku. Lekin o'zingizning fikringiz bor bo'lsa, yashashga haqli odam hisoblanasiz. O'zingizning fikringiz siz birovlarning hayotiga fikr bildirib yashashdan ko'ra, menimcha o'zingizning fikringiz va o'zingizning hayotingiz borligi ancha ustun hisoblanadi. Yaxshi qolinglar. Thanks. Va boshqa kitoblarda kutib qolinglar. Dostoyevskiyning bitta kitobi haqida va cho'qindirgan ota haqida video qilishga menimcha vaqt bo'ladi deb umid qilaman. Sog' bo'linglar.